السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Xudo xohlasa kelgusi juma kunidan Angliyadagi Ahmadiya jamoatining jalsa salonasi boshlanmoqda. Alloh taolaning fazlu marhamati bilan jalsa salonaga ishtirok etish uchun dunyoning turli xil mamlakatlaridan mehmonlar kela boshladilar. Jalsa salonaga keladigan mehmonlar dunyoning har xil mamlakatlaridan keladilarmi yoki Angliyaning turli joylaridan keladilarmi? Bundan qat'iy nazar Alloh taolo jalsa salonaning ma'muriyatiga ularga yaxshilab xizmat qilishga kuch-quvvat ato etsin. Alloh taolaning fazlu marhamati bilan jalsaga keladigan mehmonlarga Angliyaning uzoq yaqin joylaridan katta-yu kichik, erkak-u ayol va keksa-yu yoshlar o'zlarini ko'ngilli ravishda xizmat qilish uchun taqdim etishadi. Jalsaga ishtirok etuvchilarning soni borgan sayin ko'payishi natijasida tashkiliy ishlar ham ko'paymoqda hamda xizmatchi kishilarga ham ko'proq ehtiyoj tug'iladi. Alloh taolaning fazlu marhamati bilan erkaklar, ayollar, yoshlar hech qiynalmay, xursand bo'lib o'zlarini xizmat uchun taqdim etishadi. Bolalar va yoshlarning ko'pchiligi xizmat qilib turib o'ylaydiki, Alloh taolo bizga Hazrat Masih Maud alayhissalomning mehmonlariga xizmat qilish uchun kuch-quvvat ato etib, juda katta fazlu marhamat va mehribonlik qildi. Alloh taolaning fazlu marhamati bilan jamoatning har bir tabaqa va har bir yoshdagi kishilarning jalsa salona mehmonlariga xizmat qilishlari har bir mamlakatda jamoat a'zolarining odatiga aylangan. O'tgan hafta juma kunidan yakshanba kunigacha Amerikadagi Ahmadiya jamoatining jalsasi o'tkazildi. Ularning YouTube orqali nashr etiladigan dasturlaridan bir intervyuni ko'rdim. Intervyu oluvchi kishi Xudamul Ahmadiyaning bir mas'ulidan intervyu olayotgandi. U jalsa salona uchun qanday tayyorgarlik qilinishi, Xudam hamda ko'ngilli kishilar ishlarni qanday bajarayotganligini aytib berayotgan edi. Shuningdek, u yerda tug'ilib, unib o'sgan 19-20 yashar bir yigitning intervyusi ham bor edi.
undan bu barcha ishni siz bajardingiz, buning evaziga sizga qancha pul beriladi deb savol berildi. U yerdagi ko'pchilikka xuddi ana shu savol berilgan. Ular ham ana shu yigitga o'xshab javob qaytardilar. Men aytganimdek, u yigit Amerikada tug'ilib voyaga yetgan. Bu mamlakatda dunyo parastlik juda ko'p. U yigit biz ko'ngilli ravishda ishlaymiz. Bizga beriladigan mehnat haqqi dunyo parastlarning o'y fikridan yuqoriroq. Biz Alloh taolaning roziligiga erishish uchun ishlaymiz deb javob qaytardi. Alloh taolaning fazlu marhamati ila ana shu xulq har bir mamlakatdagi ahmadiynikidir. Xoh u afrikalik, xoh indoneziyalik, xoh yarim orollik, xoh rivoylangan g'arb davlatlaridan bo'lsin. Maktab va kollejlarda ta'til paytida dunyoning qiziqishlari, o'yin, kulgi va sayohat bo'ladi. Dunyoviy idoralarda ishlovchilarning ta'tillar paytidagi qiziqishlari dam olish hamda oila a'zolari bilan ta'tillarni o'tkazish bo'ladi. Shunday paytda bir ahmadiyning qiziqishlari boshqacha bo'ladi. Jalsa salona ta'til kunlariga to'g'ri kelganda, shu kunlarda o'qimishli kishi ham, savodi yo'q kishi ham, boshliq ham, qo'l ostida ishlaydigan xizmatchi ham, mutaxassis mohirlar ham, oddiy ishchi ham, talabalar ham o'zlarini Hazrat Masihi Maud alayhissalomning mehmonlariga xizmat qilish uchun ko'ngilli ravishda taqdim etishadi. Dunyoning boshqa rivoylangan davlatlarida jalsa salonalar ko'p qulayliklari bor katta saroylarda o'tkaziladi. Biroq Angliyaning jalsasi shunday joyda bo'ladiki, u yerda barcha sharoitlar vaqtinchalik yaratib beriladi va berilishi mumkin bo'lgan har qanday qulaylik ham beriladi. Yana shahar meriyasidan shu shart ham borki, ish boshlash kunidan tortib jalsadan keyin har bir narsani yig'ishtirib, u yerni oldingi ekin maydoni holatiga keltirish 28 kun ichida bo'lishi kerak. Shu jihatdan qisqa muddatda shuncha katta ishni bajarish uchun ko'p ko'ngilli kishilarga ehtiyoj tug'iladi. Ishni boshlashdan tortib uni yakunlashgacha bo'lgan muddat ishning mohiyatiga qaraganda juda oz. Biroq ko'ngilli kishilar 28 kunda emas, balki ba'zi ishlarni undan oldin boshlab qo'yishadi. U to'g'ridan to'g'ri jalsa o'tkaziladigan joyda bo'lmayotgan bo'ladi. Ammo bu ishlarga tayyorgarlik uchun ishni ko'ngilli kishilar 2-3 hafta oldin boshlab qo'yishadi. Go'yo bu yerdagi ba'zi xizmatchilar o'zining vaqti va molini taxminan 1,5-2 oygacha qurbon qilib turishadi. Bu muddat bir kishining ko'ngilli ravishda ishlashi uchun juda katta muddatdir. Demak, shu jihatdan Angliyadagi jalsaning ko'ngilli kishilari jalsa uchun qurbonlik va xizmat qilish ahamiyatiga ega bo'lishadi. Ular ko'p yillardan beri bu xizmatni bajarib kelmoqdalar. Biroq ko'p yangi xizmatchilar ham qo'shiladi. Jalsa kunlarida ba'zilarining to'g'ridan to'g'ri mehmonlar bilan aloqasi bo'ladi. Ayrimlarining xizmati jalsa kunlaridagina boshlanadi.
ayrimlarining xizmat ishi esa mehmonlar kelishi bilan o'zi boshlanib ketadi. Bularning barchasi eslatma uchun qoidaga muvofiq qisqacha ayrim narsalarni aytaman. Gohida ayrim odamlar xizmat qilish shijoatiga ko'proq ega bo'ladilar. Biroq har bir kishining xulqi o'zgacha. Ba'zilar chidamsizlik ko'rsatadilar, ba'zilar ilmsizlik tufayli shunday gaplarni aytib qo'yishadi yoki shunday ishni bajarib qo'yishadiki, u mehmonlar uchun aziyat sababchisi bo'lib qolishi mumkin. Eslatish natijasida ko'ngilli ravishda ishlaydigan xizmatchilar hushyor bo'lib, o'z topshiriqlarini ko'proq diqqat bilan amalga oshiradilar. Men bu xizmatchilarda xizmat qilishga shijoat yo'q deb gumon qilmayman. Bu xizmatchilarning barchasi xizmat qilishga jo'shqinlik bilan kirishadilar. Eslatish va hushyor qilish bu Alloh taolaning buyrug'idir. Shuning uchun men har yili jalsadan bir juma oldin bunga e'tiborlarini qarataman. Qur'oni Karimda ham Alloh taolo mehmonlarning zikrida Hazrat Ibrohim alayhissalomning mehmon do'stligini zikr qilib, mehmondorchilikning ahamiyatini aytib bergan. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ham turli o'rinlarda mehmondorchilikning ahamiyati va uning fazilatlarini bayon qilganlar. Bu davrda Hazrat Masih Maud alayhissalom ham e'tiborlarimizni bunga o'zgacha qaratganlar. Balki u zot alayhissalom o'zini yuborilish maqsadlaridan bir maqsad din uchun safar qilib kelgan mehmonlarning mehmondorchiligini aytib berganlar. Chunonchi u zot alayhissalom bir joyda shunday marhamat qiladilar. Bu korxonaning 3-chi shoxi mehmonlar, musofirlar va haqni izlash uchun safar qiluvchilar hamda har xil maqsadlar bilan keluvchilardir. Yana u zot alayhissalom deydilar, bu shox muntazam rivoyatlanmoqda. Huzur alayhissalom buni ham aytganlarki, minglab sonda kishilar kelmoqda. U davrda Qodiyan kichkina bir qishloq edi. Hech qanday qulayliklar yo'q edi. Hazrat Masih Maud alayhissalom mehmonlarga mehmondorchilik uchun oziq-ovqatni batola yoki Amritsardan oldirar edilar. Shunday vaziyatlarda transport yo'qligi sababli gohida inson tashvishlanadi. Ba'zida piyoda yoki ot arava bilan borar edilar. Shunday sharoitda uzoq joylarda mehmondorchilik qilish qiyin. Shuning uchun Alloh taolo u zot alayhissalomning qalbini mustahkamlash uchun oldindan aytib qo'ygan edi. Arabcha ilhom bo'lgan, uning tarjimasi shunday: juda ko'p kishilar siz oldingizga kelishadi. Axloqsizlik qilmaslik sizga shart. Hamda ularning ko'p sonini ko'rib charchamasligingiz kerak. Bugungi kunda dunyoning har burchagida jalsalarning o'tkazilishi bu manzaralarni ko'rsatmoqda. Odamlar ko'p sonda kelib ruhoniy va jismoniy foyda ko'radilar. Zamon xalifasi Angliyada bo'lganligi uchun mehmonlar dunyoning har bir burchagidan bu yerga kelishadi. Ular faqat din ilmini olish hamda ruhoniy
chanqoqlikni bosish uchun kelishadi. Bugun Hazrat Masih Maud alayhissalomning izdoshlari Alloh taolaning hukmiga binoan ixlos, rag'bat va samimiylik bilan charchamay va peshonasini tirishtirmasdan bu mehmonlarga xizmat qilmoqdalar. Mehmonlarga xizmat qilish jalsaning tashkiliy ishlarini go'zal yo'sinda amalga oshirish bizning burchimizdir. Jalsaga g'ayri ahmadiy hamda g'ayri musulmonlar ham ishtirok etishadi. Ular doimo xizmatchilarning ishidan ta'sirlanishadi. Ular yosh bolalarning topshirilgan ishni juda ham mas'uliyat bilan ado etayotganini ko'rib lol qolishadi. O'tgan yili bir mehmon Ugandadan kelgan edi. U kishi u yerda vazir bo'lib ishlaydi. U men mehmon do'stlik va tashkiliy ishlarni ko'rib va odamlarning ko'ngilli ravishda qurbonlik qilayotganini ko'rib hayron qoldim. Mening tasavvurimda ham yo'q ediki, men insonlar emas, farishtalar ishlayotgan jalsaga qatnashmoqdaman. Biror narsa 20 marta ham so'ralsa, kulib turib taqdim etishadi, deb o'z fikrini bildirdi. Ko'p mehmonlar shuni izhor etdilarki, yosh bolalar o'zlariga topshirilgan ovqat taqdim etish ishini juda ham ochiq yuzlik bilan bajarayotgan bo'ladilar. Jalsaga tikilgan chodirlarda ichimlik suvi bilan ta'minlash ishi bo'lsa, uni ham ochiq yuzlik bilan bajarayotgan bo'ladilar. Qayta suv yoki biror narsa so'ralganda ham hech yuzini tirishtirmay berayotgan edilar. Xizmatchilarning ana shunday munosabati maxsus mehmonlarga xos bo'lmay, har bir mehmon uchun edi. Xizmat qilish uchun zarur bo'lgan shijoat degan fazilat Ahmadiyya jamoatining har bir xizmatchisiga xosdir va u bo'lishi ham kerak. Demak, bu fazilatni har bir xizmatchi u qaysi bo'limda ishlashiga qaramay doimo muntazam saqlab turishi kerak. Bizning jalsaga kelgan mehmonlar har qanday bo'limlarga murojaat qilishadi. Kelishi bilanoq eng birinchi kutub olish bo'limiga murojaat qilishadi. Kutub olish bo'limi mehmonlarni umuman juda ham chiroyli kutib olishadi. Mehmon safar qilib kelib charchab qolgan bo'ladi. Safarda bu davrda qanchalik qulayliklar bo'lsa ham safar charchog'i bilan tolqishadi. Shuning uchun kutub olish bo'limi bu narsani doimo ko'z oldida qo'yishlari kerak. Aeroportda mehmonlarni kutub olish bo'limi yaxshi ishlayotgan bo'ladi va umuman yaxshi sharoitlar yaratib beradi. Biroq ba'zi qo'shni mamlakatlardan keladigan mehmonlar yengil mashina yoki avtobus orqali bir necha soatlik masofani bosib kelishadi. Ular ham charchagan bo'ladilar. Shuning uchun bu mehmonlar agar jamoatning yotoqxonalarida istiqomat qilsalar, u yerdagi ma'muriyat payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning birodaringizni ochiq chehra bilan kutib olish bu sadaqadir deb marhamat qilganlarini esda tutishlari lozim. Yana bir marta u zot sallallohu alayhi vasallam marhamat qildilar. Kichkinagina yaxshilikni ham arzimagan narsa deb tushunmanglar. O'z birodaringizni ochiq chehra bilan kutib olishingiz ham katta yaxshilikdir. Qaranglar, islomning ta'limoti naqadar go'zal
mehmonlarni hurmat qilish o'zi buyurilgan. Bu bir savobli buyruqdir. Ochiq yuz bilan kutib olish va tabassum bilan gapirish kabi mehmondorchilik sadaqa berish bilan barobar. Bu ishni sadaqa bilan tenglashtirib 2 marotaba ko'proq savobga loyiq ish sifatida e'tirof etilgan. Biri mehmondorchilik savobi, ikkinchisi esa ochiq yuz bilan kutib olish savobi. Yaxshi muomala qilish, muloyim gapirish bu ham yaxshilik hisoblanadi. Bu yaxshilikka qancha ajr beriladi, buni faqat Alloh taolagina yaxshi biladi. Yana payg'ambar sallallohu alayhi va sallam yo'l ko'rsatish sadaqadir deb marhamat qilganlar. Bu ish uchun tayinlangan bo'lim buni nazarda tutishlari kerak. Ular safardan kelgan musofirlarni husni xulq bilan kutib olib, yordamchilar orqali yotoqxonalariga yetkazsinlar. Ayniqsa ayollar va bolalar o'zlari bilan erkak kishisi birga bo'lmaganda ularni turar joylariga yetaklab olib borish kutib olish bo'limining yoki qaysi bo'limga topshirilgan bo'lsa uning ishidir. Bu juda ham muhim narsadir. Ba'zida yukni ko'tarishga to'g'ri keladi. Bu ishda ularga yordam berish kerak. Tabassum va husni xulq bilan gapirish faqat kutib olish bo'limining ishi emas, balki har bir bo'limda ishlaydigan xizmatchi uchun lozimdir. Hozirgi vaziyat taqozosi bilan tashqaridan keluvchilar tasdiqlovchi xatni birga olib kelishadi. Undan keyin jalsaga ishtirok etish uchun shu yerdan ularga tanishtiruv kartasi beriladi. Gohida shunday vaziyat ham paydo bo'lib qoladiki, kelganlarda tasdiqlovchi xati bo'lmaydi. Shunday vaziyatda tasdiqlash zarur. Tasdiqlanmaguncha karta yasalishi mumkin emas. Tasdiqlash jarayoni albatta bo'lishi kerak. Ammo bu jarayonda kelgan mehmon bilan husni xulq bilan muomala qilib kutib o'tirish uchun bir o'ziga munosib joyni uyushtirish lozim. Agar biror bir sababli tasdiqlash xati unutilib qolgan bo'lsa, unda men aytganimdek tegishli bo'lim o'zining ishini olib borsin va mehmon xotirjam o'tirishiga munosib joy bo'lsin. Yana mehmondorchilikka tegishli narsa ovqat bilan ta'minlashdir. Jamoat tomonidan berilgan turar joylarda 2 yoki 3 mahal mehmonlarning ehtiyojlariga qarab ularni ovqat bilan ta'minlash kerak. Biroq jalsaning 3 kunida har bir qatnashgan mehmon hech bo'lmasa tushlikni jamoat tizimi ostida qiladi. Bunda ovqat bilan ta'minlash bo'limining mas'ullari va yordamchilari shuni esda tutsinlarki, har bir mehmon bilan husni xulq bilan muomala qilish lozim. Husni xulq bilan muomala ko'rsatish bu mehmonning haqqi bo'lib, mezbonga farzdir. Ba'zi kishilar ovqatlanish masalasida xizmatchilarni qiynashadi. U kerak, bu kerak deb har qanday talablar qo'yishadi. Biroq shunda ham xizmatchilar sabr qilishlari lozim. Ovqat shunday narsaki, unda ovqat bilan ta'minlovchining noo'rin munosabati yoki keraksiz o'y fikrini bildirishi mehmonning hissiyotiga tegadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mehmonlarga mehmondorchilikda doimo oltin suv bilan yoziladigan namunalarni ko'rsatar edilar. Bir kuni Nabiy sallallohu alayhi va sallam sahobalariga qarab,
qaysi biringiz bu kishini mehmon qiladi dedilar. Shunda ansorilardan biri men ya Rasululloh dedi. U kishi mehmonni uyiga olib keldi va xotiniga Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning mehmoniga taom ber dedi. Ayoli dedi, bugun bolalarimizga yetgudik taomdan boshqa narsa yo'q. U kishi taomni tayyorlab bolalarni yotqizganda chiroqni yoq dedi. Xotini taomni tayyorladi, bolalarni yotqizdi va chiroqni yoqdi. So'ng o'rnidan turib, chiroqni tuzatib qo'yganday bo'lib, uni o'chirib qo'ydi. So'ng xotin mehmon bilan birga o'tirib, unga o'zlarini xuddi yeganday qilib ko'rsatdilar va och holda yotdilar. Tongda Ansoriy Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldilariga kelganda u zot kulib, Alloh kecha qilgan ishingdan kuldi dedilar. Bu oila mehmonning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mehmoni bo'lgani uchun shu qurbonlikni berdi. Umuman olganda sahobalar mehmonlarga mehmondorchilik qilar edilar. Biroq bu mehmon bilan o'zgacha munosabat payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning mehmoni bo'lgani uchun qilindi. Bugun bizning har bir xizmatchimiz shu shijoat bilan qurbonlik qilishi kerakki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sodiq qulining mehmonlariga xizmat qilmoqda. Mayli och qolish qurbonligi o'z taomini mehmonga berib, bolalarini uxlatib qo'yish juda katta qurbonlikdir. Shunday qurbonlikka bugungi kunda duch kelmaymiz. Alloh taolaning fazl marhamati bilan Hazrat Masih Maud alayhissalomga Alloh taolo bergan va'dasiga muvofiq hozir jamoatlar mustahkamlangan joylarda oshxonalar ishlamoqda. Ayniqsa jalsa kunlarida bu oshxonalar o'zgacha ishlaydi. Biz faqat shunday xizmat qilishimiz kerakki, oshxonadan taomni olib kelib mehmonlarga taqdim etishimiz hamda mehmonlarga husni xulq bilan muomala qilishimiz kerak. Shu narsadan Alloh taolo rozi bo'ladiki, u jalsaga kelgan va din uchun safar qilib kelgan mehmonlarga xizmat qildi. Agar mehmondorchilik ko'ngildagidek bo'lmasa, unda Alloh taolo noroziligini ham izhor etadi. Bir marta ba'zi mehmonlar bilan o'zgacha muomala qilindi va ba'zilariga esa e'tiborsizlik qilindi. Bu ishning barchasini Hazrat Masih Maud alayhissalom davrida oshxona xizmatchilari qilgan. Alloh taolo kechasi Hazrat Masih Maud alayhissalomga riyokorlik qilindi va mehmonlarga yaxshi xizmat qilinmadi. Ba'zi bechoralar taomdan mahrum qoldilar deb xabar berdi. Hazrat Masih Maud alayhissalom bu voqeadan qattiq xafa bo'ldilar. So'ngra tashkiliy ishni o'z qo'llariga oldilar. Shunday rivoyat ham borki, Hazrat Masih Maud alayhissalom bu xizmatchilarni 6 oyga Qodiyandan chiqarib yubordilar. Demak, biz o'zimizni xizmat uchun taqdim etganimizda hech farq qilmay har biriga xizmat qilishimiz kerak. Jalsaga kelgan har bir mehmon u jalsaning mehmonidir. Baribir mehmon bilan husni xulq bilan muomala qilinishi lozim. Falon kishi boy yoki falon kishi o'zgacha mehmon, uni falon joyda ovqatlantirish kerak va boshqasi esa bu yerda ovqatlansa bo'lmaydi. Bunday bo'lmasligi kerak.
barchasi taom uyushtirilgan joyda ovqatlansinlar. Umuman Ahmadiylar bir joydagina ovqatlanishlari kerak. Ba'zi alohida joylar maxsus mehmonlar uchun tayyor qilingan bo'ladi. Ular faqat g'ayri Ahmadiylar yoki g'ayri musulmonlar uchun bo'ladi. Faqat ular u yerda ovqatlanishlari kerak. Ma'muriyat bunga e'tibor berishlari lozim. Mening xabarim borki, ba'zi xizmatchilar o'zlarining tanish bilishlarini xos mehmonlar uchun tayyor qilingan joyga olib borib ovqatlantirishadi. Umuman har bir Ahmadiy u mas'ul kishimi yoki oddiy. Bundan qat'iy nazar umumiy mehmonlar uchun uyushtirilgan joyga borib ovqatlanishlari kerak. Bu ishlar bilan birgalikda shuni ham duo qilish kerakki, Alloh taolo bizning Hazrat Masih Maud alayhissalomning mehmonlariga qiladigan arzimagan xizmatimizni qabul qilsin. Bizning har bir ishimiz riyokorlikdan pok bo'lsin. Va bu ishlar faqat Alloh taolo uchun bo'lsin. Hazrat Masih Maud alayhissalom davrida ba'zi kunlarda mehmonlar shu darajada ko'payib ketar ediki, ular uchun boshpanalar muhayyo qilish qiyin bo'lar edi. Zero Qodiyan bir kichkinagina qishloq edi. Biroq Hazrat Masih Maud alayhissalom Alloh taolaning tashvishlanmasligingiz va charchamasligingiz kerak degan farmoniga muvofiq hech tortinmay qanaqa sharoitlar va qulayliklar mumkin bo'lsa muhayyo qilib qo'yar edilar. Bir marta shu qadar mehmonlar keldiki, Hazrat onajon mehmonlar qayerda turishadi va ularga qanday sharoitlar yaratib beriladi deb juda ham xavotirlandilar. Shu payt Hazrat Masih Maud alayhissalom ularga quyidagicha bir hikoyani aytib berdilar. O'rmonda bir musofir kishi ketayotganda qosh qorayib qoldi. Tun qorong'i edi. U borib dam olish uchun yaqin atrofda hech bir qishloq yoki shahar yo'q edi. U bechora tunni o'tkazish uchun bir daraxt ostiga yotib oldi. U daraxtda qushlarning uyasi bor edi. Qushlar qaror qildiki, daraxt ostida yotib olgan kishi bugun bizning mehmonimizdir. Unga mehmondorchilik qilish bizga farz. Endi qushlar qanday mehmondorchilik qildilar? Eng birinchi ular o'yladilarki, tun juda ham sovuq. Mehmon sovqatganda olov uchun biror narsa muhayyo qilinsin. Ular bizda boshqa hech narsa yo'q. Uyamizni buzib pastga tashlab qo'yamiz. U cho'p va xas-xashakni olov ulashtirib isinsin dedilar. Chunonchi ular o'z uyasini buzib tashladilar. Mehmon uni tutashtirib isna boshladi. Qushlar shunday dedi, bizda mehmonni ovqatlantirish uchun hech narsa yo'q. Biz o'zimiz olovga tushib qolaylik. Olovda pishganimizda mehmon bizni yeb oladi. Natijada qushlar shunday qildi va mehmonga taomni ham uyushtirdi. Demak, Hazrat Masih Maud alayhissalomning bu hikoyani aytib berishlaridan maqsad shu ediki, mehmonlar kelganda xavotirlanish o'rniga imkoni boricha qurbonlik qilib, mehmonga mehmondorchilik qilish kerak. Bu barchamiz uchun ibratdir. O'zlarini bu ish uchun taqdim etganlar o'zlariga topshirilgan burchlarini to'liq ado etishga harakat qilsinlar. Burchlar har xil bo'lib, ulardan bittasi transportni tartib bilan joylash bo'limidir. Bu juda ham muhim bo'limdir. Ba'zida mehmonlar noto'g'ri muomala qilib, xizmatchining ko'rsatmasi bo'yicha mashinani to'xtatmaslikka turib olishadi.
va o'z xohishiga muvofiq mashinasini to'xtatmoqchi bo'ladi. Shunday vaziyatda xizmatchi imkoni boricha unga yumshoqlik bilan tushuntirishga harakat qilishi kerak. So'ngra o'zining mas'uliga xabar qilsin. O'tgan yil ham shunaqa shikoyatlar tushgan. Yengil mashinada keladigan ba'zi ayollar mashinani boshqa joyga olib borishga turib olganda u yerdagi xizmatchi bilan o'zaro qo'pol muomalada bo'lishgan. Shubhasiz o'z burchlarini ado etish har bir xizmatchining burchidir. Ayniqsa shu kunlardagi vaziyatda juda ko'p ehtiyot bo'lish zarur. Ayniqsa mashinalarni to'xtatish joyida ham. Biroq shu bilan birgalikda men aytganimdek axloqlarini ham ko'rsatishlari kerak. Agar mehmonning talabi to'g'ri bo'lsa, ya'ni birovning betob kishisi bor yoki boshqa biror sababi bor, unga juda ham yotig'i bilan tushuntirib, men o'z yetakchimni chaqiraman, u sizlarga qulaylik yaratib beradi deb aytinglar. Biroq shu mobaynida mehmonga siz bu chetga turib oling deb iltimos qilib qo'yinglar. Mehmonlar ham bu ishda yordam berishlari kerak, toki boshqa transportga xalal berilmasin. Sababi ba'zida shu bahs tortishuvda mashinalar uzoq muddatgacha tirbandlikni yuzaga chiqaradi va barcha odamlar bir-biriga xalal berayotgan bo'ladilar. So'ngra odamlar jalsaning dasturi boshlangach kelganda u yerda o'tirganlarga xalal berishadi. O'tgan jalsalarda duch kelingan har bir masalani ma'muriyat har tomonlama ko'rib chiqib, hal qilishga harakat qilsin. Har bir bo'lim duch kelgan masalani ko'rib chiqishlari kerak. Ko'rib chiqib, jalsa salonining boshlig'iga uning yechimini aytib berish kerak. Toki keyingi safar kamdan kam masalalar paydo bo'lsin. Mayda-chuyda masalalar paydo bo'lishi mumkin, biroq masalalarning kamdan kam yuzaga chiqishiga harakat qilish lozim. Maxsus tekshiruvni ham barcha ehtiyot shartlari bilan uyushtirish kerak. Biroq odamlar uzoq muddat kutib turmasliklari hamda aziyat chekmasliklari lozim. Kirish darvozalarida qayta shunday e'lon qilinadiki, keladigan har bir kishi o'z shaxsini tasdiqlovchi kartasini o'z oldiga qo'ysin va tartibni buzmasin, toki odamlar ertaroq va tezda o'tib olsin. Shuningdek, tahoratxonalarni toza tutuvchi xizmatchilar ikkala joyda erkaklar tomonida ham, ayollar tomonida ham juda ko'p odamlar tozalik va gigiyena qoidalariga amal qilmaydilar deb tashvishlanishadi. Xizmatchilar qayta e'lon qilib, tozalikka rioya qilinglar, tozalik va pokizalik iymondandir deb e'tiborlarini qaratib tursinlar. O'z atrof muhitingizni pokiza tutinglar. Agar mehmonlar ham tahoratxonalarni tozalab qo'ysalar, hech qisi yo'q. Umuman mehmonlar yordamlashadi. O'tgan yili ham bu haqda xabar kelgan. Biroq birov yordamlashmasa ham xizmatchilar o'zlari tozalab qo'ysinlar. Bu ularning burchidir. Buni xizmatchilar e'tiborga olsinlarki, ular tomonidan hech qachon axloqsizlik qilinmasligi va ular hech qachon sabrsizlik ko'rsatmasliklari kerak. Shuningdek, jalsa o'tkaziladigan joyning tozaligi xizmatchilarning ishidir. Ular axlatni ayollar tomonida yoki erkaklar tomonida ko'rganda, yosh bolalar, ba'zan kattalar ham beparvolik qilib, istakan, qog'oz va kutalarni tashlab qo'yishadi. Ularni o'z vaqtida tozalab turish lozim. Shunda yig'ishtiradigan xizmatchilarga osonlik bo'ladi. Sababi u yerdagi joydan faqat chodirlar va boshqa katta narsalarni ko'tarish emas, balki
u yerdan har qanday axlat va qog'ozni ham ko'tarish shart. Shundagina meriya qabul qiladi. Demak, bu narsaga mehmonlarning e'tiborlarini qaratish lozim. Ular har qanday axlatni u yoq bu yoqqa tashlamay, axlat yashiqlariga tashlashlari kerak. Yana jalsada tarbiyaviy bo'lim bor, u ham faol bo'lishi kerak. Ular jalsa uchun kelgan odamlar e'tiborlarini jalsaning muhimligiga qaratib turishlari lozim. Har bir xizmatchi o'zini xizmat uchun taqdim etganda samimiy bo'lib ishlashi uning burchidir. Alloh taolaning fazl marhamati bilan men zikr qilganimdek umuman xizmatchilar xizmat shijoati bilan ishlaydilar. Biroq ba'zilar noto'g'ri xulqni ham ko'rsatadilar. Ular doimo payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning men oldin aytib bergan har qanday holatda husni xulq izhor etilishi kerak degan nasihatlarini esda tutishlari lozim. Shuningdek, har bir xizmatchi doimo hushyor bo'lib turishi kerak. Xavfsizlikni ta'minlash faqat xavfsizlik bo'limining ishi emas, balki har bir bo'limning har bir xizmatchisi o'z atrofida qarab tursin. Xizmatchilar shuni ham esda tutishlari kerakki, jalsa yakunlangandan keyin yig'ishtiruvchi xizmatchilargina u yerda mavjud bo'lmay, ish topshirilgan har bir xizmatchi u yerda bo'lishlari shart. Biron bir mehmon u yerda bo'lgunga qadar yetakchilari ruxsat bermaguncha ular u yerdan jilmasliklari lozim. Eng muhim shuki, xizmatchilar ham umumiy tarzda jamoatning barcha a'zolari ham shunday duo qilish kerakki, Alloh taolo har bir kishiga topshirilgan ishni go'zal shaklda ado etishga kuch-quvvat ato etsin. Alloh taolo jalsa o'tkaziladigan joyda hozir bo'lgan barcha xizmatchilarni muhofaza qilib tursin. Ba'zida u yerda juda og'ir ishlar qilishga ham to'g'ri keladi. Natijada jarohatlanish ehtimoli ham bo'ladi. Alloh taolo har tomonlama har birini saqlab tursin. Xizmatchilar xizmat qilishning hosil qilgan a'lo me'yorlaridan har safar balandroq me'yorlarni ko'rsatuvchi bo'lsinlar. Shu safar ham oldingisidan ko'proq xizmat qiluvchi bo'lsinlar. Bunda hech qachon zaiflik bo'lmasligi lozim. Bizning har bir qadamimiz olg'a bosishi kerak. Shunday xizmat bo'lganda Alloh taolo muhabbat nazarini soladi. Alloh taolo barchaga bu ishni bajarishda kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر